Assalomu alaykum akalar. Tekno Spark 20 S telefoni bu sahiga sotib o'tdim. 4ga 128 GB. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa o'kanda, bemalol kelsanglar bo'ladi, o'zi ochib ko'rsatadi uni. Buni ham ochinda 2 xil svet ekan. 4ga 128 GB-li. Asosiy kamerasi 50 megapiksel, 8 vatli bistro, zaryadlagich Type-C, 6.6 dyum ekran, 90 Hz, 5000 mAh batareykasi, o'kalar narxi ham super bomba. 4 plus 4, 8 bo'ladi. Qorasi, oqi kimlar ochimni qorasini mana oqini ko'rsatib, qorasini ochguncha mana 10 kelar. 4 plus 4 narxi 7900 rubldan bu sahifada mana bunaqa donachasi bor qor ekan mana bunda. Mana bunaqa chiziqlar bor ekan qanaqadir mana. Qoladi. Black. Bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Ha bu sahiy kelsanglar bo'ladi. O'zlari buni ichida chexol, yuziga stiklolari bor. Plyonkasi zavodskoy o'ziniki. Zavodda qo'yishni bilishmagan shekilli, просто так tashab qo'yishyapti. Yoki o'zlari ham qo'yisha olmaydi, buni do'konda yopishtirgan qiynalishdi bo'ldi, yopishtira olmayapti. Buni bitta stiklo sotib olishga yoki plyonka sotib olishga to'g'ri keladi. Chexoli bor ichida, akalar, mana bu yerda 12 oy plus 1 oy qo'shimcha garantiyasi, 13 oy garantiyasi, akalar, mana Tekno mobili. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol kelaverasizlar zaryadchiga ichida Type-C ve bana bu zaryadlagichi 18 wattlik. Abu Sahidan uzoqlashmanglar, pulni begana qilmanglar akalar. Chiroyli telefon.